Voyjonlar, bunaqasi bo'lmagan. Men vasha qoyil qolman. Sizlarda shunaqa bo'lganmi hech? Hozir ko'ryapmiz-da bolajonlarni 20-21 haftalikda. Eringiz ham bilmaydimi? Xo'jayinlari ham bilmaydi. Farzandlari ham bilmaydi. Voy, bu dahshat. Hozir bularga gender parti qilib beramiz. Hammasi shokda bo'lsa kerak. Aytibdilar, avvalgi farzandimda kela olmagan edim, shu bo'lmay qoldi. Mana bunisida nasib qildi, Xudo xolasa oxirigacha olib boramiz. 2 oy navbatingizni kutdim, 2 yil kutgandek bo'ldim, deyaptilar. Qarang. Oyisi qaytarib aytaman, rostdan bilishmaydimi? Yo'q, bilishmaydi. Menga ham qizuvdi yana qanaqa qabul qilishadi. Juda ham yaxshi. 12 yil kutganlar-da, 12 yil. Nechta farzandingiz bor? O'g'lim bor. 2ta o'g'illari bor. Mana shunaqa kutishyapti. Kutishyaptimi? No, beremen